Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Namangan uylari kanalimizga qadrli obunachilar, qadrli xo'jayinlar. Mana bugun sizlarga Namangan shahar, Olomon ko'chasi, 1-Doston ko'chasida joylashgan 6 sutuv va qo'shimcha tomorqalarga ega bo'lgan, sahardan 10 xonaga ega bo'lgan hovlimizni arzon qilamiz. Demak, qadrli obunachilarim, ushbu hovli yashashga tayyor, qiziqqanlar aylanib tomosha qiling, kerakli ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Sizlarga tavsiya qilinayotgan mana bu ishlar meni hovlimiz yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Ko'rib turganingizdek yashashga tayyor. Ta'mir holatlari chiroyli va a'lo darajada. Past tomonda esa umumiy keng maydonga ega bo'lgan podvallar iborat. Kommunal tarmoqlarga to'xtaladigan bo'lsak, gaz, suv, svetdan umuman muammo yo'q. Barcha tarmoqlar o'z o'rnida shakllantirib qo'yildi. Mana bu tomonda esa o'z mavsumida hosilga kirgan mevali ko'chat daraxtlari ham bor. Bu tarafda esa alohida oshxona va qo'shimcha ayollarga kerak bo'lgan xonalar. Va orqa tarafda esa qo'shimcha bog'lari mavjud. Qadrdonlar, ushbu hovlimiz Olomon adresi 1-Doston ko'cha. Shunday kiraverishda ko'chaning 4-da joylashgan. Agar ushbu hovli sizga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol mana bu qo'lomostdagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, hovli egalari bilan gaplashib, kelishilgan narxlarda qayd qilishingiz mumkin. Qadrdonlar, sizlar doimgidek Namangan viloyatida bo'lasiz.